Αμερική. Τροπτερή είπα χρωματίες του τάλου να μπούλαμα, μία μπούγια χαλάρα, φάλσα φαντούκτερα. Ωζρική κοντά, Ουσβικιστάν Μελή Ουνιερστήτη, Βιαλόγια Φακουλτήτη, Μπατάνικα Βοησομνικλά Φυσιαλόγια σε κάθε δράση. Βαχτίντια, δεσίντ βαζίφασαν μπατζάρου τσίπουρ, τσίλα κελμόφταμαν. Ωζρική κοντά, βες, Yüksekse ısımlıklarını, biyolojik tozalaştığı istikbali tamamlarını organik kili yapmaz. Biz akıva sularını biyolojik tozalaştığı yüksek ısımlıkları azolla, ihorniye, pistiye, riyaske ısımlıkları bilen akıva sularını kullansa hidini alıp, sudegi bakteriya mikroplarını zararsızlantırış hususiyetlerini açıbir yapmaz. Hazırki künde, biz respublika bo'yicha oqova suvlarini tozalashda o'simliklarimiz bilan birgalikda o'zimizni hissamizni qo'shib, shogirdlar bilan birgalikda, kafedra xodimlari bilan birgalikda o'zimizni ishimizni davom ettiryapmiz. Biz oqova suvlarini Toshkent viloyati Angren shahri chiqindi oqova suvlarini, Andijon viloyati suv oqova tozalash inshoot oqova suvlarini, Asaka tumani suv oqova tozalash inshoot oqova suvlarini, biologik tozalashdagi istiqbolli tomonlarini ochib berdik. Biz o'simliklarni biologik tozalashdagi rolida eng avvalo suvdagi bakteriya mikrobni zararsizlantirish, suvda qolansa hidini olish, oqova suvlarni istiqbolli tomonlarida yana shunday afzallik tomonlari aniqlandiki, bir kunda 100 ming kub shu oqova suv yig'iladi, bir sutkada shu suv o'simliklar orqali tozalanib, ochiq suv havzasiga chiqariladi. Oqova suvlarini azollarni shunday istiqbolli tomonini o'rgandikki, bu azollar o'z atmosferadagi azotni 70% o'ziga o'zlashtirib, faqatgina suv tozalab qolmasdan yashil o'g'it sifatida ham ishlatsa bo'lishini o'rgandik. Yana bu o'simliklarni parandalarga, keyin baliqlarga oziqa sifatida foydalanishni ham o'rgandik, tavsiya qildik. Hozir biz mana shu o'simliklarimizni oqova suvlarini tozalash bilan birgalikda shu yil bitta ixtiro, bitta sanoat namunasi patentlarini oldik shogirdlar bilan birgalikda. O'simliklarimizni shunday istiqbolli tomonlari borki, biz shu o'simliklarni suvni tozalash bilan birgalikda ularni boshqa istiqbolli tomonlari, ya'ni hozir erta bahorda olib chiqqan o'simliklarimiz kech kuzda o'zini ish faoliyatini to'xtatadi. Bunda biz shu o'simliklarni yashil o'g'it qilish o'rniga istiqbolli tomonlardan ihorniyadan metan gaz olishni yo'lga qo'yyapmiz. Bu metan gaz 1 tonna o'simligimizdan 700 metr kub metan gaz chiqyapti. Andijonlik olimlar shu universitet olimlari bilan birgalikda hozir shu ishni yo'lga qo'ydik, tavsiya qildik. Maqsadimiz asosan shu o'simliklarimizni suv tozalash bilan birgalikda faqatgina suvdagi yomon bakteriya mikroblar bilan zararsizlantirish maqsad asosan bu bo'lsa, biz korxonaga, har bir korxonaga elektr energiyani tejash, xlorni tejash, har bir korxona o'zini shu chiqqan chiqindi suvi korxonada 80, 100, 1 ming, 1000 kubgacha suv chiqadi. Korxonalar har xil xarajatlardan kelib chiqqan holda elektr energiyani tejashni, xlorni tejashni erta bahordan kech kuzgacha maqsad qilib olyapti. Biz bilan shartnoma qilyapti, xo'jalik shartnomalari. Keyingi shu yillarda 4 oyda o'zining texnologiyasini qo'llayapti. Bu texnologiya eng qulay, eng arzon, eng samarali texnologiya ekanligi isbotlandi. Suvni masalan biz hozirgi kunda faqatgina oqova suvni emas, balki ishlab chiqarish korxonalari, tekstil zavodlarining suvini biologik tozalashga o'tkazib, masalan korxonamiz katta kichikligiga qarab turib, masalan 800 ming kub suv bo'ladigan bo'lsa, bir sutkada mana shu suv tozalanib chiqib ketishi kerak ochiq suv havzasiga. Shu ochiq suv havzasidagi shu suvni shu har xil kasalliklarni oldini olish maqsadida, bo'yoq, shu yerdagi suv hayvonlarini, shu yerdagi o'simliklar dunyosini, hayvonlar o'shani iste'mol qiladi, shularni kasallanishini oldini olgan maqsadda shu o'simliklarimizni
shu o'stirib, ko'paytirib, suvni, rangini, hidini har xil bakteriya mikrobdan tozalanib, toza suv havzasiga chiqishini ko'rib chiqdik. 800 ming kub, 1 ming kub, 100 ming kub korxonalarni turiga qarab turib, katta-kichikligiga qarab turib, suvimizning miqdori kubi ortib boradi. Hozirgi kunga kelib 1 milliarddan ortiq korxonalarni shu oqova suvlarini tozalashda shu shartnomalar asosida biologik tozalashda o'zimizni hissamizni qo'shdik. Xulosa qiladigan bo'lsak, hozirgi kunda bizda mana shu xo'jalik shartnomalarini yana ham ko'paytirib, biz hozir bu texnologiya judayam kam haj bo'lganligi uchun faqat o'simliklar vegetativ ko'payib, suv yuzasini shu 10-15 kunda butunlay suvda yashab, suvda hovuzni yuza qismini egallab olib, judayam odamni estetik tomondan ham zavq beradi, ham suvni kislorodga boyitganligi uchun bu texnologiyani hozirgi kunda judayam qiziquvchilar ko'paydi. Hozir korxonalar o'zini shu texnologiya orqali suvni tozalab, tashqi suv havzasiga chiqarishda o'zlarini oldiga maqsad qilib olyapti. Biz yana kelajakda bu o'simliklarni judayam shu istiqbolli tomonlarini, ya'ni biz bo'yoq olishni maqsad qilib oldik. Shu o'simliklarimizni biomassasidan shu chirituvchi planshetkada kuz faslida o'simliklarimizni shu chiritmasdan, o'g'it qilmasdan, yashil o'g'it qilmasdan bo'yoq olishni, baliqlarga oziqa qilishni, qoramollarga oziqa qilishni hamda suv tozalashdagi o'zini yangi tomonlarini ochib bermoqchimiz.